Ailede öz qo'lim bilan balarimga tort pishirib bersam bo'ladi degan analar bu videoni cho'qim saqlab olaylikmi do'stlar. Buning ketadigan materiallar shunchalik az. Men 6 so'mlik tort bo'lkisini pishirdim. Ekranga yozib qo'yganni cho'qim saqlab olinglar, yurak berib yulduz belgilarini biz saqlab olsanglar bo'ldi. 3 tal tuxumning oq seriqini mushundaq aralash ayırıp alğandan keyin tuxumning eqini to'nglatqıga sepib qo'yamiz. Seriqini bo'lsa 30 gram sumi, 35 gram un, 35 gram sut bilan mushundaq yaxshi aralashtirib olamiz. Hergiz munak cho'p qolmasin do'stlar. Anandan keyin buni qo'yib qo'yamiz. Bayatınqi tuxumning eqini 35 gram shakar bilan ko'ptirib olamiz. Shakarni 3 ga bo'lib solsanglar bo'ladi do'stlar. Ko'pib mush ekrandagidek holatga yetgandan keyin bayatınqi tuxumning seriqini aralashtirgan qiyamga buni yenik holda aralashtiramiz. Jumo eg'ir qo'yishga bo'lmaydi. Ko'pishiga ta'sir etib qoldi do'stlar. Bu jarayonda duxovkamizning o'tini 150 gradusga tengshib 10 minut burun qizitib olamiz. Anandan keyin buni 6 so'mlik tort lisiga to'kib, mushu tort materiallarini do'stlar boshpatga esib qo'ydim jumo, foydalanmasanglar bo'ldi, lozimlar. Anandan keyin lisimizga to'kib, duxovkamizga selib 150 gradus o'tda 50 minut pishirsak bo'ldi. Shunchalik o'xshabdi, balalarimga bak tetib ketdi. Oilada bir sinab baqsanglar bo'ldi ekan do'stlar. Meni qo'shib olishni unutmanglar.